Dasturimizni davom ettiramiz. Navbatdagi vaziyat biroz aholi vakillarining kayfiyatini tushirishi mumkin, ammo hushyorlikka chorlash ham turgan gap. Gaz balonlar portlab ketishi bilan bog'liq vaziyat so'nggi kunlarda ommaviy axborot vositalari xodimlarining jiddiy qayg'usiga sabab bo'lmoqda. Sirdaryo viloyatida ham Gentra avtomobilga o'rnatilgan gaz balon portlab ketdi. Uning natijasida 2 kishi halok bo'lgan. Portlash sababları o'rganilganda Gentra usumli mashinaga o'rnatilgan zavodda o'rnatilgan gaz balon Italiyada ishlab chiqarilgan bo'lib, Labor Industrial nomli korxonaga tegishli bo'lgan. Sinov muddatda o'tkazilgan hujjatlari 2022-yilgacha muddati bor. Bugungi kunda avtotransport vositalarining 50%dan ortig'i muqobil yoqilg'i sifatida siqilgan tabiiy gazdan foydalanib kelmoqda. Shu o'rinda haydovchilarga mas'uliyatni his qilgan holda belgilangan qonun talablarini bajarishlari juda muhim. Gaz balonlarini belgilangan muddatlar mashinadan yetishtirib olib, ichlarini yuvdirib, tozalatib, sinovdan o'z vaqtida o'tkazishlarini so'rab qolardim. Bu bilan biz kelajakdagi baxtsiz hodisalarning oldini olgan bo'lar edik. Yulduzxon Olimova, Navro'z Xushvaqtov, Markaziy studiya uchun. Gaz balonlarining portlab ketayotganiga sabab nima? Oqibatlar bilan kurashish kerakmi yoki oldini olishmi degan savolga javob topish o'rinli bo'ladi va yo'llardagi vaziyatni o'rganish, yo'l transport hodisalari bilan bog'liq vaziyatlar, ta'mir talab yo'llar holatini o'rganish uchun respublikada komissiya tuzilgani haqida ma'lumotlar e'lon qilindi. Biz ishonamizki, komissiya qisqa muddatda real vaziyat haqida ma'lumot beradi. Meni yurtim telekanal ijodkorlari gaz balonlari mavzusiga ertaga yana qaytadi. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Hozir esa xorij maydonida kuzatilayotgan xabar va yangiliklar bilan tanishamiz. Zelandiyada tabiiy ofatlar kuzatildi. Xitoyda esa yangi parranda grippi. Timur Rajabov, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Markaziy studiyani xorijda sodir bo'layotgan so'nggi yangiliklar bilan davom ettiramiz. Yangi Zelandiyada kuchli toshqin kuzatildi. Odamlarni evakuatsiya qilish uchun vertolyotlar va qayiqlar jalb qilingan. Ko'chalar, yo'llar, fermer xo'jaliklari va dalalar suv bilan to'lib toshgan mamlakatda 3 kun davom etgan kuchli yomg'ir yillik yog'ingarchilikning 3dan 1 qismiga to'g'ri keladi. Rasmiylar favqulodda holat e'lon qildi. Yuzlab aholi o'z uylarini tark etishga majbur bo'lmoqda. Avvalroq Yangi Zelandiya meteorologik xizmati mintaqada kuchli yomg'ir yog'ish sababli eng yuqori qizil darajadagi xavfni e'lon qilgan edi. Xitoyda birinchi marta insonda parranda grippi aniqlandi. Bu haqda mamlakat Milliy sog'liqni saqlash komissiyasi ma'lum qildi. Kasallik birinchi marta 41 yoshli erkakda tasdiqlangan. 23 aprel kuni u istma va boshqa noma'lum simptomlar bilan kasalxonaga yotqizilgan. 28 may kuni esa mutaxassislar bemorning tahlillarini o'rganib, u parranda grippi bilan kasallangan degan xulosaga keldi. Erkak kasallikni aynan qanday yuqtirgan bo'lishi mumkinligi haqida xabar berilmagan. Iroq janubida 2 kishi qora zamburug' nomi bilan ko'proq ma'lum bo'lgan mukormikoz zamburug' kasalligidan vafot etdi. Mamlakat sog'liqni saqlash departamenti vakili ma'lum qilishicha, qora zamburug' avj olib ketgunigacha Iroqning Dikar tumanida 2 o'lim holati qayd etilgan. Buyuk Britaniyada bo'lsa 1-iyun holatiga o'tgan bir kecha kunduzda koronavirus oqibatida birorta ham o'lim qayd etilmadi. Birlashgan Qirollik sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, so'nggi marta 2020 yil martida pandemiyaning eng boshida o'lim qayd etilmagan edi. Kongo Demokratik Respublikasida 500 mingga yaqin odam vulqon otilganidan beri toza ichimlik suvidan mahrum bo'lishgan. 22 may kuni vulqon otilishi paytida suv ombori va quvurlarga zarar yetgan. 100 minglab odamlar hanuzgacha uylariga qayta olmayapti. Achinarlisi, vulqondan keyin yo'qolgan bolalarni qidirish hech qanday natija bermayapti. Hozircha vulqon oqibatida 32 kishi halok bo'lgani rasman tasdiqlandi. Bejiz qariyalar duoga qo'l ochganda o't balosi suv balosidan asrasin degan jumlalarni qo'shmaydi va so'nggi paytlarda shu viruslar ham tezroq ko'tarilib ketsin degan duolar ham bo'layapti. Navbatdagi lavhadagi gap ketadigan otaxon va onaxonning duolari ham ijobatli duolar qatoriga kirsin ajab. Ularning hayot davomida 18 nafar farzandi bo'lgan, bugungi kunda 200 ga yaqin nevara, evara, chevaralar ham bor. Davron bobo 92 yoshda. U kishi bilan 67 yildan buyon birga umr kechirayotgan Halima ona esa 82 yoshni qoralagan. Eng erga farzandingiz qaysi biri? Nima deysan, qachonroq gapirmani qulog'im otamniyoniga. Bachalarim hammasini bitta ko'z bilan ko'raman. Hammasi bitta. Ish buyursam qilib beradi. Buyurmasam o'zidan boshqa beboshlik qilib yurmaydi. Hammasini boshlig'im man. Xudoga shukur, men bachalarimni, nevaralarimni hammasini
bir ko'zga ko'ramanda shu qancha mehribon bo'lsang, mehri oqibatli bo'lsang, shunchalik bir-biringga mehring tushaveradi. Farzandlar aslida 18 ta bo'lishgan. 2 nafari go'dakligida vafot etgan. Davron bobo va Halima ona 9 o'g'il va 7 ta qizni voyaga yetkazib, uy-joylik qilishdi. Bugun katta farzandining yoshi 66 da, kichigi esa 33 yosh. Qahramon ona ko'krak nishonining sohibasi Halima ona bugungi kunda ham kitoblarni ko'zoynaksiz mutolaa qiladi. O'zi ham qalam tebratib turuvchi onaning 2017 yilda niyatiga yetgan ona nomli kitobi nashr etilgan. Har kuni tandirlab yopiladigan nonlar, 25 kilogramlik qozonda tayyorlangan taomlar xonadonga yangi kelgan kelinlarning hayratiga sabab bo'lgan. Bugun o'sha kunlarni kulib esovchi kelinlarning o'zlari kelin tushirib, qaynonaga aylanishgan. 5-chi kelinman. Katta ro'zg'or, bizni bir ro'zg'orga unchalik o'rganishimiz qiyin bo'lgan. Hammamizni ham, hamma kelinlarni ham. Bobam bir olib kirishga bir paqir meva olib keladi. Bodringimizdan bir paqir pomidorda. Bizni bir aylanibgan yeb bo'ladi. Tarvuz so'yadi, bir kashdan tegmaydi, yeb qo'yadi. Keksalik yashini surayotgan hoji va hoji ona farzandlari 200 dan ortiq nevara chevaralarining baxtu saodati uchun doimo duoda. Nozima Karimova, Olimjon Rahmatov, Markaziy studiya uchun Samarqanddan. Lekin oramizda shunday noinsoflar borki, misqollab yig'ilgan so'mlarni da o'g'irlashga intilishadi. Masalan, navbatdagi mavzuyimizda aynan shu borada gap boradi. Bemorning plastik kartasiga xayriya yo'li orqali tushgan pullarni sizga hozir mablag' tashlayman, sizga kod boradi telefoningizga, shuni aytib yuboring deganu plastik kartadagi pullarni yechib olgan. Jondor tumani Obod mahallasida istiqomat qiluvchi shaxs betobligi sabab Hindistonga borib davolanish uchun xayriya orqali ko'ngilli fuqarolardan yordam so'raydi. Ma'lum muddat davomida turli ijtimoiy tarmoqlar orqali qilingan murojaat natijasida plastik kartochkasiga 1 million 34 ming so'm pul yig'iladi. Bir qishloqda yashab, uning puliga ko'z olaytirgan 18 yoshli bolakay bu pullarni o'marish payiga tushadi. Bemorga xayriya qilish maqsadi borligini bildirib, aldash yo'li bilan maxfiy kodni qo'lga kiritadi. Natijada bemorning barcha pullarini o'ziniki qilib o'zlashtirib oladi. Orqali misol uchun kartaga tashlang, kartasiga tushirib beramiz endi. Ular kartasini tashlaydi, biz paynet ilovasiga ulaymiz u kartasini. Keyin paynet ilovasiga ulagan payt ularga kod boradi, kodni aytib bergandan keyin barcha pullarni yechib olamiz. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda Jondor tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida ushbu jinoyatni sodir etgan shaxs asli Jizzax viloyati Paxtakor tumanida tug'ilganligi aniqlandi. O'qigan ishimdan tushaymanman, kimdan yechib olgan bo'lsam hammalarni uzrini so'rayman. Qayta bu holat hech qachon qaytarilmaydi. Holat yuzasidan ayblanuvchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov hamda tezkor surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Bemorning pulini hazm qilish oson ko'rinishi mumkin, ammo bir kun teshib chiqqanda keyin ming afsus qilib o'tirish ham kutiladigan jarayon, baribir bosh borib devorga uriladi. Muhtojning haqqiga xiyonat, bu eng katta xiyonatlardan.